Дейл Карнеги. Одамларда қысқа фурсатта рағбат уйғотыш тоғырсыда. Хозіргі вақияны Нью-Йорк штатының Рай шахрыдагі орманчылік ва декоратив боғболлік білан шығылдануучы Льюис энд Велтайн фирмасының башқаруучысы Дональд Макмаган гапырып берген еді. Дос орттырыш ва одамларге тасыр отказыш тоғырсыда маруза ештіканымдан көп отмастан, бір таныклы хоқшыносының бағыда декоратив ішлерін байжарышке тоғыры келады, дейді Макмаган. Ер егесі біздің алдымызге келіп, Альп Атыргүлі ва Азалия манзарали осынмекіні қайырге отказыш кереклігі тоғырсыда көрсетмалар бере башлады. Мен оңге қарап, «Джаноб судия!» Сіздің ажайып қызықадыған хоббиіңіз бар. Мен сіздің ажап тауыр күчікләріңізге жүдді қам хавас қыламан. Менге малым болышыше, сіз қар елі Madison Square Garden-ды отадыған күчікләрінің кәтті көргізмасыда көплап сауырылар олар екенсіз, дедім. Манашу жәджі ехтіром нұхайетті кәтті нәтижеге сабап болды. «Ха, албатты», деп жавап берді судия. Күчікләрім хақиқаттан хам менге жүді көп шодлы келтірмоқды. Менің итхонамны көрішініз істейсіз ма? Дерлі бір саат давамыда күчіклер алген мукафатларыны менге намайыш қыла башлады. У менге хатта күчіклерінің ұруғ аймақларыны таныштырды. Улар хақыда малымат берді. Чырай ва ақыллары қайсы генеалогик чызыққа мансуплигіге қадар түшінтірді. Нахайет менге огырлып, «Сізді оғыл болалардан бар ма?» деп сорады. «Ха?» деп жауап бердім мен. «Күчікчасы болышыны қоқламас мүкіна?» «Болмасам че, о өзді ек құрсан боларды?» «Жүдай ақшы, онда мен онге күчікчаны сауға қыламан», деді судия. О күчік ватчаны қандай ауқатландыры шақты түшінтіра башлады. Кеген тоқтады. «Бұ ерді айткен қамма гапларымны естен чығарып қоясыз. Мен сізге яхшысы хамасын язып беремен», деді. Судия уйге кіріп кетті. Күчік ватчаның авлады хақыдегі малуматы ва ауқатландырыш бойынша еслатманы машинкада язып чықты. Мен оның қызыққан машғулатлары ва ютықларге самими тақсыллары айтканым үчін 100 доллар турадыган күчік ватчаны сауға қылды. Хамда қымматли бір ярым саат вақтыны ажыратты. Кодек аппараты білен ном чығарген Жорж Истман шаффаф тасманы кәшіп қылды. Ва бұ білен киноның вүжудке келшіге сабап болды. Шылар нәтижесіде у 100 миллион долларлик бойлікке еге болген дүниадегі ең машхур ішбілармалардан бірі гайланды. Шунча ютықларының қолге кіріткен болышге қарамастан, Истман хам худды сызу бізге оқшап, хеч болмагенде озгина оз қадырын топшыны істар еді. Мана яна бір мысал. Көп еллер мұқаддам Истман Рочестерда Истман номли мусиқа мактабы. Шыныңдек, онысының хатыраске бағышланген Клибрун Холл театры құрылышы білен шығылданады. Superior Seating Company of New York фирмасы президенті Джеймс Адамсон бұл бина үчін Истманның шу театрге ором курслар үчін бұйрытмы берішіні жүді хоқлар еді. Архитектор білен қонырақлашып, Адамсон Истман білен Рочерсда үчірішке келішілді. Адамсон келгенеден соң архитектор үнге, «Менге сізнің бұйрытмы алыш үчін қылайотген харекетлеріңіз малым. Амма шыны хам айтып қоя ки, агар сіз Истманның 5 дақиқадан артық вақтын алсаңыз, бұл ішіңізді зығырча ям нәтиже болмаслығы мүмкін. Шының үшін, өз ішіңізні зұтлікті баян етінгі, тезірақ жонап қолың». Адамсон хам айнан шындай қылмақшы еді. Оны кабинетке тәкліп қылгенлерді, Истман стол үстіндегі бір даста қағазларға тікіліп отырғанды. Бұл кішілерді көріп басын көтерді. Көзайнагын алды ва архитектор білен Адамсон томон юра бастады ва деді. «Ерталапки салам, жаноблар. Сізлерге қандай қызмет көрсетсем болады?» Архитектор іккеласыны бір-бірге таныштырғанынан соң Адамсон шундай деді. «Жаноб Истман, біз бұл жерді күтіотқанымызда мен сіздің идораңызны хавас білен тамаша қылдым. Менде хам шундай кабинет болғанида бажонудил мазза қылып ішлеген болардым. Хоналарға безек берадиган нәрселер чиқарышқа ихтисослашган
yog'ochni qayta ishlash bilan mashg'ul bo'lsam-da, bundan ziyod chiroyli kabinetni umrimda ko'rmaganman. Unga ismin shunday javob berdi: "Siz meni deyarli esimdan chiqib ketgan narsalarni xotirlashga majbur qilyapsiz. Bu haqiqatan ham juda yaxshi. Shunday emasmi?" Uni endigina tayyorlab berishganida men juda xursand bo'lgan edim. Hozir mening ishim juda ko'p va haftalab bu xonaning borligini deyarli unutib ham qo'yaman. Adamson devorlarga yaqinlashib, yog'och qoplamani qo'l bilan silab qo'ydi. "Bu Angliyacha dub bo'lsa kerak. U italiyaliklarnikiga nisbatan sal boshqacharoq ko'rinadi." "Ha, to'g'ri," deb javob berdi Istman. "Bu import qilingan Angliya dubidir. Uni qimmatbaho yog'ochlar bo'yicha mutaxassis bo'lgan do'stim tanlagan." Shundan so'ng Istman mehmonga yog'ochlar bo'yicha proporsiya, bo'yoqlariga, o'ymakorligiga va boshqa jihatlarga shaxsan o'zining ishtiroki borligini aytib, butun boshli xonani aylanib chiqdi. Xona bo'ylab ohista yurishar ekan, Istman o'ziga xos kamtarona va mashhurlikni da'vo qilmaydigan ohangda Adamsonga Rochester Dorilfulni umumiy tipdagi shifoxona, gempatik shifo maskani, bolalar qarorgohi va shifoxonasi haqida tushuncha berdi. U mazkur muassasalar orqali insoniyatga ko'mak berishga harakat qilayotgan edi. Adamson unga odamlar zimmasidagi muammolarni yengillashtirish, o'z mablag'ini beg'araz sarflayotgani uchun chin yurakdan minnatdorchilik bildirdi. So'ngra Istman kalit bilan oynavan shkafchani ochdi va o'zining birinchi ixtirosi fotoapparatini chiqardi. Buni u bir ingliz sayyohdan sotib olgan edi. Adamson uning ishbilarmonlik faoliyatidagi dastlabki mashaqqatlari to'g'risida so'radi. Istman esa bolalikda boshdan kechirgan qiyinchiliklarni sidqi dildan gapirib bera boshladi. Uning beva bo'lib qolgan onasi pansionni saqlab qolish uchun boshdan o'tkazgan azob-uqubatlar, uning o'zi bir kunga 50 sent evaziga sug'urta idorasida xodim bo'lib ishlaganligini so'zlab berdi. U onasini og'ir ishdan xalos qilish uchun ertayu kech xizmat qilar edi. Adamson uni savollarga tutar, uning quruq fotoplastinkalar haqidagi hikoyalarini diqqat bilan tinglar edi. Istman kun bo'yi idorada ishlaganliklari, ayrim kunlari tuni bilan tajribalar o'tkazgani, kimyoviy kaliy reaksiyalarining natijalarini kutib, 3 sutkalab yechinmay uxlagan kunlarini hikoya qilib berdi. James Adamsonning soat 11 dan 15 daqiqa o'tganida 5 daqiqadan ziyod vaqtni olmaslik sharti bilan Istman huzuriga kiritishgan edi. Lekin oradan 1 soat o'tgan bo'lsa hamki, ular hamon suhbatlashar edi. Nihoyat Istman Adamsonga o'girilib shunday dedi: "Men Yaponiyaga oxirgi marta borganimda, u yerdan bir necha kursi sotib olgan edim. Ularni quyosh tushadigan ayvonga qo'yganman. Ammo quyosh nurlari ostida bu kursilarning bo'yoqlari ko'chib bormoqda. Yaqinda shaharga borib, ularga mos bo'yoqlar sotib olib bo'yab qo'ydim. Stullarni qanday bo'yaganimni ko'rishni xohlaysizmi? Ajoyib. Bizning uyga ketdik, birga nonushta qilamiz. So'ng ularni sizga ko'rsataman." Ertalabki nonushtadan so'ng Istman Adamsonga Yaponiyadan keltirilgan stullarni ko'rsatdi. Ularning har biri yarim dollardan oshiq turmas, ammo 100 million dollarga ega bo'lgan Istman ular bilan faxrlanar edi. Chunki ularni o'zi bo'yagan edi-da. "Orom kursilar uchun buyurtma 90 ming dollardan iborat. Sizningcha bu buyurtma James Adamson yoki uning raqobatchilaridan biriga tegishlimi?" Ana shu vaqtdan boshlab Istmanning umri oxirigacha James Adamson bilan ajralmas do'st bo'lib qoldi. Boshqa kishilar qadr-qiymatini bildiradigan mo'jizaviy mezonni biz qayerdan boshlashimiz mumkin? Nega endi uni shaxsiy uyimizdan boshlamaymiz? Buni shu yerdan boshlagan ma'qul. Men undan o'zga yaxshi joyini bilmayman ham. Sizning xotiningizda yaxshi xislatlar mavjud. Agar shunday deb hisoblamaganingizda unga uylanmagan bo'lar edingiz. Lekin uning fazilatlarini e'tirof etib, qadrlamaganingizga qancha vaqt bo'ldi? Bir necha yil avval men Branskokdagi Mirmashi daryosi irmoqlaridan biriga baliq ovlagani bordim. Yolg'iz o'zim lagerda, Kanada o'rmonlarining ichkarisida yashadim.
o'qishim mumkin bo'lgan yakka-yu yagona gazeta mahalliy gazetaning bir soni bo'ladi. Men uni boshdan oxirgacha birorta harf qoldirmay o'qib chiqdim. Shunda e'lonlar va Dorothy Dixning maqolasi bilan ham tanishishga muyassar bo'ldim. U juda yaxshi maqola edi va shuning uchun kesib olib saqlab qo'ydim. Dorothy Dixning yozishiga ko'ra, u kelinchaklar uchun mo'ljallangan ma'ruzalarni hadib eshitaverganidan bezor bo'lib ketgan. Uning fikriga ko'ra, kuyov yigitni bir chetga olib chiqib, uning qulog'iga quyidagicha nasihatni qo'yish kerak ekan. Maqtashni o'rganmaguningizcha hech qachon uylanmang. Uylangunga qadar madhiyalar o'qimoq bu yaxshi ko'rish masalasidir. Ammo uylangandan keyin maqtovlar o'qish esa bu hayotiy zarurat. Boz ustiga shaxsiy xavfsizligingiz hamdir. Nikohda oshkoralik, ochiq sochiqlik emas, balki diplomatiya, kelishuv kerak. Agar siz har kuni mazali taom tanovul qilishni xohlasangiz, xotiningizning qanday ro'zg'or tebratayotganligini hech qachon tanqid qilmang. Va xotiningiz bilan onangizni bu boradagi faoliyatni yorituvchi haqoratomuz qiyoslash mazmunidagi gap-so'zlarni aslo tilga olmang. Aksincha, uning xo'jalik yuritish qobiliyatini doim maqtab turing. Agar bishteks uncha o'xshamay qolgan bo'lsa ham, naq ko'mirga aylanib kuyib ketgan bo'lsa ham, aslo zorlanmang. Bugun nonushta uning pazandachilik darajasidan biroz pastroq bo'lganini qayd etsangiz, ana shuning o'zi kifoya. U sizning ilohiy tasavvuringizga munosib bo'lish uchun o'z xohishi bilan o'zini oshxonadagi issiq plitaning ustiga qo'yadi deb hisoblayvering. Bunday uslubdagi harakatni to'satdan boshlamang, chunki xonim nimanidir gumonsirab qolishi mumkin. Ammo bugun oqshom yoki ertaga unga gul yoki biror qut konfet olib kelishingiz mumkin. Ha, men bu ishlarni ertaroq boshlashim kerak edi, deb o'zingizni chegaralab yurmang. Bu ishlarni albatta amalga oshiring. Va shunga qo'shimcha ravishda tabassum hamda unga bog'lanib qolganingiz to'g'risida bir necha iliq so'z ayting. Ayol sizni yaxshi ko'rib qolishini istaysizmi? Marhamat, bu ishning siri bilan tanishtirishim mumkin. U yaxshi natija beradi. Bu g'oya meniki emas. Men Dorothy Dixdan o'zlashtirib olganman. Bir kuni xonim ko'p xotinli, aniqrog'i 23 nafar ayolga uylangan, ko'plab omonat daftarchalariga ega bo'lgan bir erkakdan intervyu olishga to'g'ri kelgan. Intervyuni qamoqxonada olgan. Ayollarni yaxshi ko'rib qolishga qanday majbur qilasiz, deb berilgan savolga erkak: "Bu hech ham qiyin emas. Amalga oshiradigan ish shundan iboratki, ayollar bilan suhbatlashish davomida ko'proq ularning o'zlari haqida gapirish kerak", deb javob bergan. Bu usulni erkaklarga ham tatbiq etish mumkin. Erkak bilan uning o'zi haqida suhbatlashing, deydi Britaniya imperiyasini bir paytlar boshqargan oqil kishilardan biri Disraeli. Erkak bilan uning to'g'risida suhbatlashsangiz, u sizni bir necha soat bo'lsa ham e'tibor bilan tinglaydi. Shunday qilib, siz odamlarga yoqay desangiz, navbatdagi qoidaga amal qiling. Suhbatdoshingizga uning qadr-qiymati va ahamiyati beqiyosligiga ishontiring va buni chin qalbdan amalga oshiring. Qisqacha xulosalar. Odamga yoqimli bo'lish uchun 6 qoidaga rioya etishning yo'llari. 1. Qoida. Boshqa odamlar bilan samimiy, sidqidildan qiziqib ko'ring. 2. Qoida. Muomala paytida doim tabassum qiling. 3. Qoida. Esingizda bo'lsin, kishilarning o'z nomi har qanday tilda eng shirin va muhim tovushlar yig'indisi sanaladi. 4. Qoida. Ajoyib tinglovchi bo'ling. Boshqalarni o'zi to'g'risida gapirishlarga qiziqtiring. 5. Qoida. Suhbatdoshingiz qiziqadigan mavzuda gapirishga harakat qiling. 6. Qoida. Suhbatdoshingizni o'z qadr-qiymatini anglashga, o'zining izzat-nafsoniyatini baland tutishiga ishontiring. Bu ishni chin yurakdan, samimiy ado eting. Siz Dale Carnegie ijodiga mansub bo'lgan kitobni audio talqinini tingladingiz. Uni Kamina Baxtiyor Mo'minov o'qib eshittirdim. E'tiboringiz uchun rahmat.